bismillah vassalatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Agarda ikkita odam musobaqa o'ynasa va ikkalasi ham o'rtaga agar mukofot qo'yadigan bo'lsa, yutqizgan odam ham qo'ysa, yutgan odam ham qo'ysa-da, shu yutgan odam hammasini oladi deyilsa, bu holatda bu aynan qimor bo'ladi. Qimor aynan shu, ya'ni ikki tomondan ham bir narsa bo'ladi-da, yutgan odam shuni oladi. Ammo buni joiz ko'rinishi shuki, agarda uchinchi shaxs qo'shilsa bu yerga, ya'ni bu degani uchinchi odam pul qo'ysa-da, ikkita odam musobaqa qilsa, musobaqa qilgan odamlar pul qo'ymaydi. Ular musobaqaga qatnashadi, qaysisi yutsa shu mukofotni shu oladi deydigan odam bo'lsa, agar bir odam uchinchi tomondan, uchinchi shaxs tomonidan qo'yilsa, bu joiz. Hozirgi kunda masalan Qur'on musobaqalari bo'ladi yoki boshqa bir sport musobaqalari bo'ladi. O'shalarda yutgan odamga mukofot beriladi, u boshqa bir tomondan beriladi, uchinchi tomondan masalan beriladi. Bularda hech qanday bir shariatga xilof joyi yo'q. Ammo agarda ikkita odam o'ynab bir-biridan yutgan odam o'rtadagi narsani oladigan bo'lsa, bu aynan qumor bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'onni qumorni harom qilgan. Innamal xamru val maysir oyatida o'sha maysir degani bu nima? Qumor. Qumor bu rijisun min amali shayton degan Alloh taolo, bu shayton amalidan bo'lgan rijis bu. Birovning molini botil yo'l bilan yeyishlik bo'ladi. Allohu a'lam.